Cinayet olamida Bahti Tashkentski, Bahti Yangabadski taxallusları bilan tanilgan Baxtiyor Qudratullayev 14 oktyabr kuni o'zining 52 yoshini Qibraydagi uyida yuzlab o'zbekistonlik va xorijiy jinoyat olami avtoritetlari davrasida qarshi oldi. Uning tug'ilgan kuniga xorijdan Levan Tbilisski, Levan Tsinsadze boshchiligidagi jinoyat olamining bir guruh avtoritetlari kelishgan. Mehmonlar orasida Soyib Jallabatski boshchiligidagi Qirg'iziston jinoyat olami avtoritetlari ham bo'lishgan. Bahti Tashkentski uyida uning tug'ilgan kunini nishonlash barobarida jinoyat olami vakillarining norasmiy majlisi o'g'rilar sxodkasi ham bo'lib o'tgan. O'zbekistonlik yagona vor v zakonini video qo'ng'iroq qilib butun dunyodan 100 ga yaqin jinoyat olami avtoritetlari va o'g'rilari tabriklashgan. Tabriklaganlar orasida bir-biriga dushman bo'lgan Shakro Molodoy, Zaxari Kalashov, Taro Onyani, Gabriel Guramovich Onyani va Mirab Sukhumski, Mirab Janveladzelar ham bor. Rossiyada bir-biri bilan urush holatida bo'lgan mazkur vorzakonlar Baxti Tashkentskidan ular o'rtasidagi janjalga Tritiyskiy sudya bo'lishni, hakamlik qilishni so'rashgan. Ularning bunday iltimos bilan chiqishlariga Baxti Tashkentskining o'g'rilar o'rtasidagi urushda hech qachon hech bir taraf tomonini olmagani sabab bo'lgan. Shuningdek, sobiq SSR hududlaridagi avtoritet o'g'rilar Baxti Tashkentskini butun Markaziy Osiyoga smotryashchi etib tayinlashgan. Baxti Tashkentski uyidagi sxodka Qirg'izistonda vor v zakone Kolya Qirg'iz Qamchibek Qo'lboyevning Bishkekda maxsus kuchlar tomonidan otib tashlanganidan 10 kun so'ng bo'lib o'tgan. Qirg'izistonlik avtoritet Soyib Jallabatski bilan suhbat chog'ida Baxti Tashkentski hamkasbi Kolya Qirg'izning o'limidan ta'assuf bildirgan, ammo uning so'nggi paytlarda siyosatga aralashgani noto'g'ri bo'lganini eslatgan. Sovetlar paytida shakllangan qarashga ko'ra qonundagi o'g'rilar hech qachon siyosatga aralashmaydi va siyosatni kir ish deb bilishadi. Qudratullayev Baxtiyor Zaparovich 1971 yil 14 oktyabrda Toshkent shahrida tug'ilgan, hali 26 yashar ekan 1997 yilda vor v zakone qonun o'g'risi tojini kiygan. Uning cho'kindirgan otalaridan biri Ded Hasan Rossiyada mafiya boshi edi. Baxti Tashkentski O'zbekistonda jinoiy dunyoni birlashtirish va unda o'z tartibini o'rnatishga intildi. Ammo tez orada yangi qonundagi o'g'ri mag'lubiyatga uchradi. Chunki o'sha vaqtga kelib prezident Karimov deyarli barcha mahalliy axloq tuzatish koloniyalarini qizilga aylantirgan edi. Ya'ni O'zbekistondagi barcha koloniyalar koloniya ma'muriyati joriy etgan tartib bilan ishlay boshladi. Bu davr ichida Baxtiyor Qudratullayev bir muddat Rossiyada istiqomat qildi. Baxti Tashkentski bir necha yil ichida sobiq Sovet hududida jinoyat olamining nufuzli shaxsiga aylandi. U hamisha o'g'rilar mafkurasiga amal qilib keldi va hech qachon siyosatga aralashmadi. Baxti Tashkentski hayoti davomida turli ayblar, jumladan giyohvand moddalarni tashish va iste'mol qilish, qurol-yarog' saqlash va qamoqxona ichki tartibini buzish ayblovlari bilan bir necha bor sudlangan. Baxti Tashkentskini oxirgi yillarda ko'pincha estrada yulduzlari yoki siyosiy arboblar o'rab olgan fotosuratlarda ko'rish mumkin. Eltos O'zbekistondagi o'g'rilar olami, jinoiy guruhlarga yaqin shaxslar va kriminal avtoritetlar faoliyatiga oid voqea va hodisalarni yoritishda davom etadi. Kanalimizga obuna bo'lishni, videolarimizga like bosishni unutmang.